Biroyda 7 kg'ga ozib, qorinni yo'qotib, press chiqarmoqchimisiz? 10-15 kg'ga semirishni xohlaysizmi? Soch va soqolingizni 2-3 oyda chiqishiga ishonasizmi? Tanadagi oq dog'larni 100% yo'qotishgacha? Hoziroq telefon qiling yoki Telegramdan yozing. Sof savdodan ajoyib aksiya. Mahsulotlarni 1 soat ichida bepul yetkazib beradi. Aksiyada qatnashish uchun Sof savdo Telegram kanal guruhpasiga a'zo bo'lishni unutmang. Shoshiling. Assalomu alaykum, Dodasi TV kanalining aziz obunachilari, sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman, aziz va mehribon do'stlar. Azizlar, mana bugun Namangan viloyati Chust tumanida shifobaxsh suv haqida juda ham ko'p shovshuvli xabarlar tarqaldi. Aynan bu suv insonning 150 xil kasalligini davolayapti ekan. Aynan bugungi video lavhamiz shu haqida do'stlar. Bu suv insonga shifobaxshligini o'zingizlar bilib o'tasizlar. Bu videorolikni ko'rganlaringizdan keyin bir xulosaga kelasizlar do'stlar. Aziz do'stlar, bu suvimiz aynan astma kasalligi, kalsiy yetishmovchiligi, magniy yetishmovchiligi, har xil kasallar, rak, ko'p juda ham ko'p yaralar, yuzdagi dog'lar, juda ko'p kasalliklarni davolayapti ekan. Agarda kimda-kim shu videorolikni ko'rayap turgan bo'lsa do'stlar, hammaga tarqatinglar va shu shifobaxsh suvni ichgani Namanganga shoshilinglar. Aynan bu suvni juda ham bir mineral moddalari bo'lganligi sababli insonga hamma kasalliklarni yo'q qilyapti. Aynan bizning O'zbekistonda bizda mineral moddalar yetishmovchiligi sababdan juda ham ko'p astma kasalliklari, jigar seriozi va juda ham ko'p kasalliklar kelib chiqadi. Bu suv esa ularning hammasini bartaraf qiladi do'stlar. Endigi navbat esa video lavhamizga o'tamiz va video lavhamizni ko'rganimizdan keyin maza qilib gaplashib muhokama qilamiz do'stlar. Qani ketdik. Bizga yetib kelgan ma'lumotlarga ko'ra, Namangan viloyatining Chust tumanidan o'ta shifobaxsh suv chiqqan. 350 metr yer qa'ridan otilib chiqayotgan suv haqida to'liqroq ma'lumot olish uchun biz voqea joyiga yetib keldik. Abdusattor Yo'ldoshovga bog' barpo qilish uchun Chust tumanidagi tashlandiq yerlardan 20 gektar hokimlik tomonidan beriladi. Ushbu joyda suvga talab kattaligi bois qahramonimiz uzoq masofadan elektr toki tortib kelib, suv chiqarishga kirishadi. Dehqonchilik qilib yurgan paytda 2 ta dehqonimiz shu bittasi astma kasali bor edi, tuzalib qoldi. Undan keyin bittasida oyog'ida yarasi bor ekan, u tuzalib qoldi. Endi bu men bu suvdan ko'rmadim. Men aytdim, havo almashganiga bo'lganda dedik. Bitta ukamda yarasi bor edi. Haqiqatda ham tuzalmayapti, 20 yildan beri tuzalmaydi degan. Hayolimga keldi-da, bitta bakalishkada suv olib berdim ukamga. Mana shuni namlab turchi deb berdim. Bersam bir haftada telefon qilyapti. Bu chaqam tuzalib ketdi. Keyin men aytdimki, bu suvda bir xislat bor ekan shekilli deb, ilmiy tekshirish markaziga bordim. Keyin u yerdan lekin laboratoriyada aniqlashdi. Bunda shunaqa eng noyob element, selen degan mineral ko'p ekan deyishdi. Yetti sakkiz yildan beri yurak yetishmovchiligi kasalligini bolnitsada davolanib yurardimda. Har yil yiliga 2 marta 3 marta bolnitsada yotardim yurak sohasi bo'yicha. Mana shu suvdan shu 2.5 oydan beri ichyapman. Hansirash, shunga o'xshagan narsalar umuman yo'qolib ketdi. Yaxshimanda hozir. Uyda bemalol agaratda ishni qilyapman o'zim, ketman, chopyapman. Yoshim 64da. 11 yildan o'tdi, tizzamda ikkala ko'zi og'rib, yurolmay o'tirsam, turolmayman, tursam o'tirolmayman, yursam bir 5 metr yerga arang yuraman. O'ta qiynaldim. Davolandim, dori ukol oldim, bolnitsada sanatoriyada yotdim. Sal tuzalganga o'xshaydi. Yana o'sha holat. O'rganib ham qoldim bunga. Ikkita kanserda suvab ketdik. O'sha kuni xudodan bo'ldimi bilmadim. Bir kundan shu og'riqlarim qoldi. Oyog'im dumbara bo'lib shishar edi. Shisham yo'q, og'rigam yo'q. Qo'ni qo'shni mahallaga uchraganga oyoqlarimni ko'tarib-ko'tarib o'ynab ham beryapman. Keyin bir 6 yasharli nevaram qo'shnini bolnitsada bir postoyanno bir 2-3 oy yotdi, tuzalmadi. Badaniga shu nima toshib ketgan edi. Shaydan suvdan olib borib vanna qildirdim. Hozir badanida hech narsa qolgan yo'q. Men
unsuz intaq odamman. Tabletka menam nima qilardim? Ana shuni chiqqanimizda, chiqqandan shaqa ichib, tabletka ichib qo'ydim. Davlani ham yaxshi bo'lib qoldi. Yaxshi, umman suvdan yaxshi foydalandi. Buni ko'pchilikka tavsiya qildik. Lekin burnim bitib, ochilmasdim. Og'zimdan olmaqam. Burnim bitib qoldi keyin. Foydasi. Ancha foydasini sezdim. Foydasini sezdim ancha. Yurda ham yaxshi suv. Mineralogiya ilmiy tekshirish o'sha laboratoriyasidan so'radim. Men aytdimki, shunaqa selen ko'p miqdor O'zbekistonda qaytada bor desam, bu bunaqangi selenda aniqlanmagan miqdori ko'pi mana shu yerdan chiqdi deyapti. Qo'shnimiz menga tanishlariga olib ketishdi, o'sha yaraga qarshida yara bor edi. Yara bitmaydi o'zi meniki. Shuni olib kelib maslahat berdi menga. Shundan ichib maqsam tuzalib ketardi de. Men ham o'sha 1.5 2 oydan beri maslahatdan foydalanyapman ichib. Shu natijasi bo'ldi. Menda aparishda bo'lganim o'zi qandli diabet kasalman. Aparishda bu bitmaydi. U ham yaxshi bo'lib bitib ketdi hozir. Sahar 16 edi, aparishda ham 16, keyin ham tushmay yurdi. Yaqinda o'lchatdim 15 kun bo'ldi, 7 bo'ldi. Ko'ram dori ham ismol qilganim yo'q. Mashhurdan yuribman, lekin chanqashpanga hech narsa yo'q menda hozir. Litsenziyaga harakat qilamiz. Litsenziyani olinsa, kibbeda qadaqlab chiqarish mumkin ekan. Hozir endi o'tgan yili bu yerga katta pul sarflaganman. To'g'risi. Suv chiqarishga qancha mablag' ketdi taxminan ayting? 500 million pul ketdi shunga. Kutilmagan narsa bo'ldi. Endi shunga mablag' bayda shu darajaga keltiruvchi investor kerak. Qisqasi. Demak, tez orada investor topilsa, Namangandan chiqadigan shifobaxsh suvlardan butun xalqimiz bahramand bo'lishlari mumkin bo'ladi. Timur Malikov, Vohidov, Fozilbek Vohidjanov, Namangan. Aynan, juda ham ko'p insonlar bu shifobaxsh suvdan juda ham ko'p kasalliklari yo'q bo'lib ketdi. Aynan shu suvdan mana ichib ko'raman. Albatta, Xudo xolasa bu suvdan olib keltiramiz va maza qilib ichib sizlarga qanaqangi xususiyatlarga egaligini men sizlarga shu kameramiz nishoni ostida gapirib o'taman, do'stlar. Keyingi navbatdagi videolavhamiz aynan shu shifobaxsh suvga odamni ko'rsangiz, to'g'risi boshqacha holatga kelib qolasiz. Shuncha kunlar ichida kerak bo'lsa mashinalar o'chiq bo'lib ketibdi. Aynan shu shifobaxsh suvga do'stlar. Marhamat, tomosha qiling. Mana shifobaxsh suvga kelgan odamlarni qaranglar. Toshkent, Farg'ona, Andijon, Samarqanddan kelibdi mana. Boshdan qaranglar mana. Zapravkaga yo'l yo'q qaranglar. Mana boshlar qaranglar. Voy voy. Ochirat bir boshdan kirilyapti. To'g'ri-da qarang. O'sha kirmaydi-ku. Nima kirib ketyapti-ku? Yo'q. Kirib ketdi. O'cha. Ana suvga o'chirib, To'raqo'rg'ondan chiqqan shifobaxsh suvga o'chirib. Azizlar, bugungi yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Dodasa TV'dan uzoqlashmang. Sizlar bilan Mashhurbek Nazarov bo'ldi. Yana ko'rishguncha salomat bo'ling. Mulohaza uchun hikoyat. Er ayoli bilan qattiq aytishib arazlashib qoldi. Ayol arazladi-yu eri bilan gaplashmay qo'ydi. Oradan biroz vaqt o'tib, kekginasini unutgan er ayoliga so'z qotdi. Ayoli tushmagur qattiq arazlagan ekanmi, umr yo'ldoshining so'zlariga sukut ila javob berdi. Har qancha urinmasin, u ayolini dilgir kayfiyatdan chiqara olmadi. Axiri bir hiyla o'ylab topdi. U javon va qutilarni xuddi bir narsa izlayotgandek titkilab tashladi. Bu qidiruv bir muddat davom etgach, ayol chidolmadi. "Hoy dadasi, hamma joyini tintib nima izlayapsiz o'zi? Xudoga shukr topdim-ey," deb ayyoroni kulimsiradi u. "Xalitdan beri seni ovozingni izlayotuvdim, onasi. Topdim.
ayol ham teskari qarab jilmaydi. Sahifa ijodkorlari: Bekzod G'ofurov, Ziyoviddin Hakimov.